Rossiya 1 million kishini urushga tortmoqchimi? Peskov shov-shuvli xabarlarga izoh berdi. Rossiya qisman harbiy safarbarlik doirasida 1 million kishini armiyaga jalb qilmaydi. Bu haqida Rossiya prezidentining matbuot kotibi Dmitri Peskov ma'lum qildi. U matbuotda tarqalgan xabarlarga munosabat bildirib, bu yolg'on axborot ekanligini ta'kidlagan. Novaya Gazeta Yevropa nashri safarbarlik to'g'risidagi prezident farmonining ochiqlanmaganini 7-bandida 1 million kishini harbiy xizmatga chaqirish imkoniyati nazarda tutilganini da'vo qildi. Eslatib o'tamiz, 21-sentyabr Abrukina Vladimir Putin Rossiyada qisman safarbarlik to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra 300 000 Rossiya fuqarosi jangovar hududga boradi.